Hozirda Afrika cho'chqa grippi deb nomlanuvchi kasallik Xitoy, Vietnam, Mongoliya, Kambodja va hattoki Shimoliy Koreyada ham tarqalmoqdaki, ushbu kasallikning Janubiy Koreyaga ham tarqalishi koreyaliklarni ham tashvishga solmoqda. Lekin ushbu grippni davolash uchun dori-darmon yoki vaksina bo'lmasa-da, bizning qo'limizdan kelgani bu grippni tarqalishini oldini olish va undan saqlanish hisoblanadi. Joriy yilning 1-iyun oyidan boshlab Koreya Respublikasining karantin hamda hayvon va o'simliklar inspeksiyasi agentligi Koreya Respublikasiga qonunga xilof tarzda go'sht mahsulotlarini olib kirishga harakat qilgan shaxslarga 10 million won miqdorigacha jarima solishni yo'lga qo'ydi. Afrika cho'chqa grippi tarqalgan davlatlardan kelgan shaxslar qonunga xilof tarzda cho'chqa go'shtini olib kirgan holatda jarima miqdori qonunbuzarlik soniga qarab belgilanadi. Chet elliklar jarima to'lashdan bosh tortgan holatda Koreya hududiga kirishiga taqiq qo'yiladi yoki Koreyada istiqomat qilishiga chek qo'yiladi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, kalbasa, sosiska, dudlangan go'sht va boshqa go'sht mahsulotlarini ham Koreyaga olib kirish taqiqlanadi. Agarda siz ushbu mahsulotlarni olib kirayotgan bo'lsangiz, ularni bojxona deklaratsiyasida ko'rsatishni va aeroportdagi yoki portlardagi karantin nazorat xodimiga taqdim etishni unutmang. Bundan tashqari, qishloq xo'jaligi yoki hayvonlarni boqish bilan bog'liq xo'jaliklarda ishlaydigan shaxslar chet elga chiqib kelganlaridan keyin 5 kun ichida fermalar yoki hayvonlar bozorlariga bormasliklari talab etiladi. Aynan siz Koreyani ozoda tutadigan karantin xodimi hisoblanasiz.